Azizbek, hormang. Yo'q, salomat bo'ling. Charchamayapsizmi? Ha, sekin bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, mana yangi hammomimiz bitdi. Pollarimiz keramogranit plitkalari bilan qoplandi. Oyog'imizni tagi тёплый pol. Kirganda chap tomonda unitazimiz. Тёплый pol kollektorlari bu tarafga, chap tarafga o'rnadi. Включатель imiz va havoda aylantirgan вытяжка miz ishlab turibdi. Unitazlar bu tarafda. Rakovinamiz burchakka o'rnadi. Oynalarimiz, rozetkalar bor. Fen ishlatgani. Hammomni включатель kiraverishga o'rnagan. Bu tomonlar ham keramogranit. Traplarimizni скрытый qildik. Chiroyli chiqishi uchun devorlarimiz dekor plast. Bu taraf mana декоративный to'g'rilar, потолок bilan bir xil qora rangda bo'ldi. Душевой смеситель larimiz ishlab turibdi. Kanalimizni kuzatib borishda davom etasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat.